mana bu reaksiyaga yana bir bor e'tibor qaratamiz bu yerda siklopropan 500 gradus selsiy temperaturada propenga aylanayotgan edi va bu reaksiyaning tezlik koeffitsientini biz o'tgan darsda aniqladik uning qiymati 6.7 10 darajasi minus bir taqsim sekundga teng edi mana bu misolga e'tibor qaratamiz agarda siklopropanning boshlang'ich konsentratsiyasi 0.05 butun bo'ladigan bo'lsa 30 daqiqadan so'ng siklopropanning konsentratsiyasi qanday bo'ladi bu misolni ishlashga harakat qilamiz va buning uchun bizga albatta birinchi tartib reaksiya uchun integrallangan reaksiya tezlik ifodasi kerak bo'ladi unga ko'ra quyidagicha tenglamani olishimiz mumkin edi biz aynan siklopropan uchun reaksiyani yozmoqdamiz shuning uchun siklopropanning konsentratsiyasini yozaman va bu qiymat teng bo'ladi bizda kt qo'shilgan ln boshlang'ich konsentratsiya ya'ni aynan sikloprobanning boshlang'ich konsentratsiyasi xo'sh bu yerda bizga ma'lum qism k vaqt va boshlang'ich konsentratsiya bu qiymatlarni yozib olaylik kelinglar demak ln s 3 H6 teng bo'lyapti minus k qiymatimiz 6.7 10 yetti o'n darajasida minus to'rt bir taqsim sekundga teng ko'paytiramiz o'ttiz daqiqa bizda har bir daqiqa oltmish sekunddanligini hisobga oladigan bo'lsak bir ming sakkiz yuz sekundga teng bo'ladi to'g'rimi va ana endi biz qo'shamiz ln ln mana bu bo boshlang'ich konsentratsiya ya'ni nol butun nol besh ma nol butun nol besh maa xo'sh ana endi biz aslini olganda mana bu konsentratsiyani aniqlashimiz kerak ya'ni c uch hash ning konsentratsiyasini aniqlashimiz kerak buning uchun biz tenglamaning ikkala qismini ham ning yani, darajasiga ko'tarib yuboramiz mana bunday holatda bu qiymatlarni yozib olamiz xo'sh bunda mana bu yerda ln va e qisqarib ketadi natijada bizda konsentratsiyaning o'zi qoladi c uch h olti teng bo'ladi ana endi biz mana bu qiymatni hisoblashimiz mumkin buning uchun kalkulyatordan foydalanamiz albatta bu qiymatni hisoblab olamiz olti butun yetti albatta manfiy qiymatda olti butun yetti o'n darajasida nechi minus to'rt minus to'rt ko'paytirilgan qavsni ichida bir ming sakkiz yuz bir ming sakkiz yuz va bizda natija sifatida mana bu qiymat hosil bo'lyapti Ani endi bu qiymatga qo'shamiz ln 0.05 ni. buning natijasida esa biz mana bu sonni olishimiz mumkin aynan shu sonni ani endi ning darajasi ko'tarishimiz kerak bo'ladi va bu ishni amalga oshiramiz bizda javob sifatida mana bu qiymat hosil bo'ladi 0.015 deb yaxlitlab yozib olamiz javobimiz demak bizda 0.015 mar ekan agarda bizning moddamiz boshlang'ich konsentratsiyasi 0.05 butun nol besh holatda bo'lsa demak o'ttiz daqiqadan so'ng ya'ni yarim soatdan so'ng uning konsentratsiyasi nol butun nol o'n besh mrgacha pasayar ekan albatta bu hisoblashning bir usuli hisoblanadi ana endi ikkinchi usuldan foydalanamiz bunda biz qanday usuldan foydalanishimiz mumkin mana bunday formulani ko'rgan edingiz demak konsentratsiya demak konsentratsiya s 3 h 6 teng bo'lar edi bizda boshlang'ich konsentratsiya boshlang'ich konsentratsiya ko'paytirilgan E darajasida minus KT. aynan shu qiymatni hisoblab olishimiz mumkin kelinglar kalkulyatordan foydalanamiz va shu qiymatni hisoblashga harakat qilamiz bizning holatda avvalambor mana bu qiymatni hisoblashimiz kerak ya'ni minus KT ni hisoblashimiz kerak bunda minus olti butun darajasida demak 10 darajasida minus to'rt ko'paytiramiz 1800 ga 1800 ga to'g'rimi 1800 ga va bu qiymatni hisoblaydigan bo'lsak mana bu qiymat hosil bo'lgan edi ana endi shu qiymatni o'zini biz mana bu yerga yening darajasiga ko'taramiz ya'ni bunda mana bu sonni o'zimizga olishimiz mumkin mana bu qiymatni va uni boshlang'ich konsentratsiyaga ya'ni nol butun nol besh maярga ko'paytirishimiz kerak ana endi bu qiymatni ko'paytiramiz nol butun nol beshga va buning natijasida ham bizda konsentratsiya nol butun nol o'n beshni tashkil etayapti demak biz ikkala yo'l bilan hisoblaganimizda ham konsentratsiyamiz aynan nol butun nol o'n besh tashkil etayotgan ekan albatta siz istalgan yo'ldan foydalanishingiz mumkin ikkala yo'l ham sizga qulay natijani olib keladi ana endi ikkinchi savolga e'tibor qaratamiz bu yerda siklopropanning konsentratsiyasi 0.01 butun get, yetishi qancha vaqtni oladi degan savol berilgan yana bir bor integrallangan reaksiya tenglamasidan foydalanishimiz kerak bo'ladi ln siklopropanning konsentratsiyasi teng bo'lyapti minus k qo'shilgan ln s 3 h 6 0. ya'ni boshlang'ich konsentratsiya xo'sh bizning vazifamiz vaqtni aniqlash bizda boshlang'ich konsentratsiya ma'lum to'g'rimi kelinglar yozib olaman aynan shu konsentratsiyani boshlang'ich konsentratsiya bizda 0.05 butun nol besh malyarga teng edi uning ln qiymatini yozamiz mana bu yerda ln borligi uchun va bundan tashqari uning oxirgi konsentratsiyasini bizga berishmoqda ya'ni 0.01 demak ln 0.01 teng bo'layapti k ni bilamiz ya'ni minus olti butun yetti darajasida minus to'rt va uni ko'paytiramiz t ga mana bu yerda qo'shish belgisi mavjud bizning vazifamiz t ni aniqlash uning uchun biz mana bu qiymatdan bu qiymatni ayirib uni k ga bo'lishimiz kerak xuddi shu ishni amalga oshirsak pastdan ln 0.01 ayrilgan ln 0.05 va taqsim taqsim minus olti butun darajasida minus to'rt demak aynan shu qiymat bizda t ga teng bo'ladi xo'sh buni hisoblab ko'ramiz kalkulyatordan foydalanamiz albatta avvalambor ln nol butun nol birni hisoblab olamiz nol butun nol bir kelinglar nol butun nol birni hisoblab olamiz va bu qiymatdan mana bu qismni ayirib tashlaymiz ya'ni ayiramiz ln nol butun nol besh to'g'rimi nol butun nol besh xo'sh buning natijasida bizda javob tariqasida mana bu son chiqyapti ana endi uni biz k ga bo'lamiz bo'lingan minus olti butun yetti kelinglar qavs ichida yozaylik qavsni ichida minus olti butun yetti ko'paytirilgan o'n darajasida o'n darajasida minus to'rt va natija sifatida biz mana bu sonni olishimiz mumkin ya'ni 2402 sekund bu sonni ham yozib qo'yamiz mana bu yerga ikki ikki sekund va bu qiymatni ana endi daqiqalarda hisoblaydigan bo'lsak uning uchun biz aynan shu qiymatni oltmishga bo'lishimiz kerak bo'ladi ikki ming to'rt yuz ikkini bo'lamiz oltmishga va natija bizda qanday bo'ladi hisoblab ko'raylikchi bo'lamiz oltmishga natijamiz qirq butun nol to'rt chiqyapti kelinglar qirq deb ola qolaylik qariyb qirq daqiqa demak qirq daqiqa qirq daqiqa davomida agarda biz reaksiyani olib boradigan bo'lsak aynan shu reaksiyamizda moddaning konsentratsiyasi nol butun nol bir malarga yetar ekan xo'sh ana endi biz uchinchi savolga e'tibor qaratamiz uchinchi savolda aynan shu reaksiya uchun yarim yemirilish davri nimaga tengligini so'rashyapti şey yarim yemirilish davri esingizda bo'lsa o'tgan darslarda ko'rgan tenglamamiz bo'yicha mana bunday yozilar edi va uning qiymati ln ikki taqsim k ga teng edi ln ikki bizda o'zgarmas son va u nol butun olti yuz to'qson uchga teng k sifatida biz minus olti butun yetti o'n darajasida minus to'rtni olyapmiz va ana -e endi shu qiymatni hisoblab ko'ramiz demak t bir taqsim ikki ya'ni yarim yemirish davri bizda teng bo'ladi bu qiymatni hisoblab olamiz 0 .6903. 0 .6903. Bollingan. Bollingan. De de va bu qiymat nol butun olti yuz butun olti bo'lingan bo'lingan qarzni ichida olti butun yetti to'g'rimi ko'paytirilgan 10 darajasida minus to'rt o'n darajasida minus to'rt va javob sifatida biz mana bu qiymatni olishimiz mumkin 1034 ming o'ttiz sekund yaxlitlagan holatda albatta mana bu yerda manfiy qiymatni yozmaymiz chunki kmiz manfiy qiymatda emas balki musbat qiymatda shuning uchun ana endi biz vaqt sifatida bir ming o'ttiz to'rt sekundni olamiz bu ham teng bu ham teng mana bu qiymatni biz oltmishga bo'lamiz va o'n yetti daqiqa bo'lar ekan demak taxminan 17 yetti daqiqa deb yozamiz o'n daqiqa daqiqa mana bunday holatda bu nima degani agarda biz moddani konsentratsiyasi nol butun nol besh malar deb oladigan bo'lsak boshlang'ich holatda uning konsentratsiyasi ikki barobar kamayishi uchun ya'ni nol butun nol yigirma besh malar konsentratsiyaga erishish uchun biz o'n yetti daqiqa sarflar ekanmiz o'n yetti daqiqa o'n yetti daqiqa sarflaymiz agarda biz yana shuncha vaqt sarflasak ya'ni o'n yetti daqiqa sarflaydigan bo'lsak ana endi konsentratsiyamiz yana nol butun nol yigirma besh malyarga emas balki nol butun nol bir yuz yigirma besh malyarga kamayadi ya'ni uning konsentratsiyasi nol butun nol bir yuz yigirma besh malar bo'lib qoladi bu deganiki har doim yarim yemilish davri vaqti sarflanganda aynan bizda hozir bu qiymat o'n yetti daqiqani tashkil etyapti o'n yetti daqiqa sarflanganda moddaning aynan reaksiya hisoblanish boshlangandagi konsentratsiyasi ikki barobarga kamayadi mana bu yerda boshlang'ich konsentratsiya sifatida nol butun nol beshni oldik va oxirgi konsentratsiya uning yarmiga teng bo'lyapti bu yerda esa boshlang'ich konsentratsiya sifatida endi mana bu konsentratsiyani emas balki mana bu konsentratsiyani oldik va o'n yetti daqiqadan so'ng uning konsentratsiyasi yana ikki barobar qisqarayapti